Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Rasulillah. Seper üstüde kibilininki kays terapti ikelliğini bülenmesek kandak kılışımız gerek. Seper üstüde ya ki kays bir sebeptin bolsun kibilinin kays terapti ikelliğini bülenmeydi bir yerde bir urundu bu kasa kandak kılışımız gerek ise bundak urunda çokum koyaş arkalık yani künnün her kitigi karab izdiniş arkalık kibilinin kays terapti ikelliğini alahide namaz okuştum burun izdeş lazım. İzdinip tetkikandinkiyin ki gumani qibla mushtaraf o'xshaydi deb bir tarafga qarab namozni o'qigan bo'lsa namozni ishit turib o'zininki xato tarafga qarab namoz o'qiganligi yodiga kelsa yoki buni bilsa darhol namozni ishit turib o'ziningki taraf qibli ekan deb o'ylagan tarafga yuzilish bo'ladi ya'ni yuzlanib namozni buzmay davomlashtiraverish lozim agar namozni mshundoq izlangandan keyin namozni o'qib bo'lgandan keyin xato tarafga qarab ya'ni qibliga qaramay boshqa tarafga qarab namoz o'qiganlig'ini bilgan taqdirda namozni qayta o'qishninki hoji yo'q lekin izdanmay qibli mushtaraf o'xshaydi daflom namozni boshlagan bo'lsa namozni shu shaklda tugatgan bo'lsa keyin o'ziningki xato tarafga qarab namoz o'qiganligini bilsa namozni qayta o'qish lozim chunki izdanmay boshlaganlig'i uchun